Assalomu alaykum, Chorva Otabek kanali qadri baland qadrli obunachilarimiz, do'st birodar aka. Chorvaga qiziqqanlar. Mana bugun haftaning seshanba, 16-iyun 2026-yil. Namangan viloyati Uychi tumani Yorqo'rg'on qishlog'ida turibmiz. 8 ta ko'chat boqma buqalarimiz kelgan. Shuni bir boshdan ko'rsataveringda. Mana ikkita. Hop. Bu ikkita. Instagramda kuzatuvchilarimizga, Instagram obunachilarimizga bu. Hop, ikkita, mana bu ikkita gavdasi bir xil, bir xil tekisliklar. Hop, bunisi ikkita. Biri 25 dan tortib, biri 10 gacha buzoqlarimiz bu. Aloqaga chiqishsa, telefon nomerlar 93lik 102 63 63 raqam aloqadamiz. 8 ta ko'chat boqma buqalarimiz narxiga keladigan bo'lsak, vodiy bo'ylab доставка si ichida arqon nuqta bonus holatda 20 million 500 mingdan kami bu aloqaga chiqishsin. Jasurbek, mana bitta go'zagimiz ko'rstingda. Bak. Chorvaga qiziqqan akalarimizga bir dona, gavdasi biri 10, narxi 16 million 500 ming. Chorva Otabek kanalidan chiqqanlarga yakka yuziga 16 million 500 ming so'm. Biri 10. Bonusi udari. Videoni maksimal darajada tarqating. Hop. Obuna bo'lishni unutmang. Do'st birodarlarga tarqatib qo'ying. Bo'zakka boqishga joyi bor, lekin sharoit yo'q akalarimizga, obunachilarimizga bir oy ichida, bir oy ham emas, 30-iyungacha 10 mingta odam 50 ming layk, 50 ming kommentariy yozsin, mana shu bo'zagimizni bekorga berib yuboramiz. Instagramda Chorva biznes bilan Muslimbek 31 31 ga homiylarimizga obuna bo'lib ketishni unutmanglar. 16 million 500 ming so'm. 15 kundagi bo'zagimiz yo'q bo'lsa, 16 million 500 ming so'm sanab beramiz. Video yoqqan bo'lsa, layk tugmasini bosib, maksimal darajada do'st birodarlarga tarqatib qo'ying. Hali bunaqasi bo'lmagan. Tarqating, do'st birodarlar, laykni bosing. Подписка bosishni unutmang. 10 mingta bo'lsa ham olib beramiz. Mol sotilib ketadigan bo'lsa, 16 million 500 ming so'm sanab beramiz. Xohlasangiz, mol beramiz shu pulga. Jo'natib qo'ying, jo'nating, jo'natishni unutmang. Layk, kommentariy bang'illating. Bir qo'l shuni ko'rsatavering mollarimiz, gavda boshlang, orqa boshlang, tekislab ko'rsatib beraylik. Yemga tayyor variantidan buqalarimiz. Olasiz, yemlaysiz. Tayyor 4 oy, 5 oyda qassob bo'ladigan variantida.